Şunaqa odamlar var, hasadgo'y odamlar var, ichqora odamlar var. Birovni yutug'ini ko'rolmaydiganlar var. Birov yutuq, birov bir muvaffaqiyatga erishdi, yutuqqa erishdi. Shuni ko'rolmaydi ba'zan turib. Oldiga to'siq qo'yadi, oyog'ini chalishga harakat qiladi, yo'liga to'siq qo'yishga harakat qiladi. Birovni muvaffaqiyatini, birov biraligimda o'siyatsa, o'siyatganda o'stirmaydi. Bu o'sib kelayotgan bir yaxshi kadr ekan. Zo'r kadr bo'ladim deb yo'l bermaydi. Qani? Chiqsin-chi, mendan zo'r olib kelsin, dinga zo'r xizmat qilsin, yo'q, qaysi sohada bo'lsa ham. Shunaqa yaxshi kadrlarni o'stirmaydiganlar bor. Hasadgo'y, ichi qora. Chaladi, hali yaxshi o'sayotgan kadr yiqiladi, shuni mazza qiladi ko'rib. Odamlarga aytib yuradi, o'qildim, bu qildim. Anonu naqiz vardı, monu naqiz vardı deyip, aytib maqtanib yuradigan odamlar bor. Xudo inson bersin deymiz endi boshqa. Hozir gap bo'yicha nimadir degan. Xudo inson bersin, qalbini olsin, qalbidagi qoralikni ketkizsin deymiz. Azizlar.